Ketdimi? Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hammalaringizga xayrli kun. Mana kecha O'zbekistonda chiqarayotgan mashinalarning narxi oshgani sababli ijtimoiy tarmoqda, hatto televideniyamizda ham jamoatchilik fikri juda ham keskin bahslar, munozaralarga boy bo'ldi. Shunga mana bir aylanib kelay deb O'shga keldim. Umarbekni oldiga shu O'sh shahridagi bir mashina bozorlarida narx navosini solishtirib ko'ramiz. O'zbekistonda mashinalar qanaqa narx, bizda qanaqa? Ko'ring, faqat yig'lamang degan narx ekan. U yerda Nexalar turibdi, 2000 dollar, 1500 dollar, 7000, 6000 ga ketadigan mashinalar. Mana Umarbekni o'zlari sekin tanishtirib borishadi. Assalomu alaykum, Marjon, yaxshimilar, singlar. Endi mana sekin boshlaysiz, hani rasa orzu qilib minishdim, orzu qilgan mashinalarimdan biri Mercedes. Narxi nech pul ekan? Narx 11 ming atrofi. 11 ming atrofida ekan. Endi 11 mingga hozir bilmadim qaysi mashina beradi, lekin juda ham yaxshi. Kuzufi bütün havas qiladigan darajada. Davom etamiz endi. Eng qimmat mashina shu 30 ming dollarda. Eng qimmat mashina 30 ming dollar. Mana jiplarni ko'raylikchi, kiyalar bor ekan. Mana bu yerda juda mashinalarni taxlab-taxlab tashlashibdi. Hammasi inamarka, bütün suyagi bütün mashinalar. Mana Mercedes. Bay bay bay, bu mashinalarni ko'rib yig'lavorasiz. 1000 dollarlik Nexalarni ko'rsin. Ey xudoya. Mana Kia turibdi. Buni qanaqa mashina edi? Nomlari ham allambalo. Bemalol narxlarini yozib qo'ygan ekan, mana u telefon qilasiz. Mana 2008-yilda chiqqan 12 ming dollar. 2008-yilda chiqqan Honda ekan. Bu taxminan qancha narx, Umarbek? 6000. 6000 dollar ekan Honda. Zo'r ekan-da. Mana bu yerda Honda'lar serob. Ya mana o'zimizda o'zimizning mashinamiz bor ekan bu yerda. Bu Captiva. Bu mashinani o'zimizda sotsa juda ham yaxshi pulga ketadi. 2012-yildagi mashina, xo'sh. Narxlari yozilmagan, ha? Telefon qilish kerak ekan. Bu mashina qancha taxminan? 11 ming da. 11 ming dollar ekan. Bu qanaqa oti nima edi buni? Captiva. Mana bu yerda Captiva-da. Hali qimmat mashinasimi yangi chiqqan. 11 ming dollar. Bu yerda hamma Lexus'lar. 13 ming dollar ekan. Ey xudoya. Narxlarini qarang. Okejon. 13 ming ekan. Qancha ekan? 13 ming. 13 ming dollar. Bu Captiva tek kera. Tek kera bo'lsa kerak. Yo, tek kera. Uni bizdan nech pul bu? Bizda ham shuni ahvolsa kerak, ha bu? Bilmadingizmi? O'zbekistonda bozorini bilmaman. Bay bay, mana Lexusda IT ekan. U yerda Matiz bozor bor. Mana mashinalar. Nexia Matizlarda u tashqariga unaqa shipri yo'q joylarga olib chiqib qo'yishibdi. 1000 dollar, 2000 dollar ekan. Lekin suyagi butun minidagan mashina. Mana. Yana orzuimdagi mashinalar. Bay bay. Bu qancha endi uka? Qimmat. 2008 ekan. 15 ga beradi buni. 15 ming dollar, ha? 15 ming dollar. Endi 15 ga ham variant xonalari ham bor, ha? Topsa berargasi ham bor, maladis. Mana BMW-si. Yangi mashina. Bu mashinani oldin o'tib ketaman men, qimmat mashina. Mana. Bay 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 bay, bu mashinalarni qarang, terib tashlashibdi. Hyundai, Mercedes. Mana Kia'lar ham bor ekan. Men bunga qiziqdim. Bu nech pul bor? 7000 dollar. 7000 dollar. Zo'r mashina. Mercedes, ha, yukkada endi bu. Ha, bitta. Bitta mana Kia'lar bor ekan. Siz yaxshi rasmiy. Ha. Anu Jeep'lar ham bor, ha, serob, ha. Mana ular nech pul ekan? Mana shu Hyundai'lar. Kia ekan, ha bu? Kia mashinalar. Hozir 2013. Narxi yozilmabdi. Keyin u yerda arzon mashinalar u yerda. Arzon mashinalar tashqariga chiqarib qo'yishibdi. Mayli, o'tamiz. Ketaman. Xo'sh. Narxlari ham yozilgan, ha?
Ular mashinalar serob egalari yo'q, taxlab qo'yishgan. Telefon qilas, kelishas, minib olib ketaverasiz. Mashina kirib olgan odam yo'q. Mana bu yerda endi bu arzon mashinalar, ya arzon mashinalar bo'ldi, men bizning mashina yap turibdi-yu. Bu yerda shu orqa tarafdagi mashinalar ekan. Ana narxi arzonroq mana. Yettiyamda arzon mashina bor ekan. 2015-yil. Xo'p, narxi yozilmagan. Primerda qancha? 6000. 6000 dollarga mana. Yaxshigina mashina berar ekan. 500 dollardan. Qancha? 500 dan. 500 dollar. Ha, valasetni olaman. U men 500 dollarga. 150 dollarga valaset oldim. Bo'ldi, turaveringlar endi. Men o'zim boraman. Voy. Yaqin sukun boribman. Mana bu yerdagi mana mashinalar 500 dollar ekan. Ham mol boqar ham olardi bu mashinani. Har bir kunimizga yarab qolar. Taksini puliyu mana 500 dollar ekan bu mashina. Opel ekan. Bunisi qanaqa? Bu ham Opel ekan. Hammasi Opel ekan. Bir surat ko'raylikmi? Narxni olasiz. Primerni surang-chi, ha. Qani qanaqasiga qiziq bo'ladi-da? Yo'q, balki yozilgandir, qog'ozi bor ekan. To'xting. Ha, yili sal eskiroq ekan, lekin 500 dollarga normalniydi. Ikkita qo'ydi boqib, bozorga borib sotib kelsangiz bo'lar. Mana bu yerda yana bitta arzon mashina bor ekan. Mana arzon mashinalar. Eh, arzon mashina ichkarida turmaysanmi sen? O'zbekli mashinasi. O, shetlarda shipirni tayida turish kerak bu mashina. Uni qarang. Uni mersmi? Ay, birov olmay qo'ydi. Birov olmay qo'ygan mashinalar. Mana biz olamizda. Rasxot katta bular. Meni gap rasxoti demas, mashinani qarangiz, suyagi butunda, suyagi butun mashina mana. Savlisiz to'g'ri. 1000 dollar savlasa bikir bo'ladi-da. Bu qarang. Mercedes hech kim olmasa u qarang ahvoldi. Biroq olmagan. Mana shu Mercedes. 1000 dollarmi narxi? 3000, 4000 aka. Ha, 3-4000 bu sal qimmatroq ekan. Rangi ham zo'r ekan lekin. Bu Jigulilar bekordi, Tikonni ko'raylik, yuring Tikonni ko'ramiz. Ha, Jigulilar bor ekan. Eng orqa tarafi. Mana shunaqa mana Opeldan. Yo, aqa ham o'tamiz, o'qam, o'tamiz ikki ham. Jiplar u nari tarafda ekan-a. Mana Jiguli 2010-yil variant ekan. Narxi yo'q-a? Yo'q. Bularda o'zi avtomatik qishloqlar yopib ketishadi, aka. Qishloq mol qo'yib oqqan edi, ha? Ha, bu Tikonni bekorga ham bersa kerak. Boshqa 1000 qo'yishdi. 70 ming ekan. 70 ming Tiko qancha bo'ladi biz bunga? 1000 dollar. 1000 dollar. Qimmat mi 1000 dollar? Tiko qimmat aka? Yo'q, bu qimmat 1000 dollar. Buni 700 yosa bo'ladi-da. Yaxshisiz. Qo'sh qo'llab berib yuboradi. Mana mashina bozorida biz, uchta mashina bozorida. 3 yildan beri turib tash qizim o'zida. Ana qizlar? O'g'illar ham ketish bizab chat qilib. Biroq olmadi uni. Vay vay vay. Mana qisqasi 10 ming dollar bilan zo'r mashinani 10 ming dollarga eng zo'r mashinani koreyskiy, yaponskiy mashinalarni 10 ming dollarga olsa bo'lar ekan. Mana bu yerda BMW turibdi, o'shani oldiga bir ko'ramiz. Mana uchta tog'lari ro'parada go'zal manzaralari. Nexa mi bu nima? Yo, Nexa emas ekan. Nima deysiz? 1000 dollar, 1000. Biro olmasan qolib ketgan. Ha, 1000 dollar deyap, 1000 dollar yozib qo'yibdi. 1000 dollar yozib qo'yibdi mana bu mashinani, biro olmasan qolib ketibdi mana. Olardik biz. Ha, o'sha BMW'ni ko'raylikchi. O'sha BMW'ga ish qilib ketgan. Mana bu yerda Lexus'lar bor ekan. Ularning narxi qancha ekan? Lexus. Umar bey, buni narxi taxminan qancha endi? 350.